biz sizlar bilan chet tillari, ya'ni ingliz tili darslarini tashkil etishda ularni sifatli tashkil etish, shuningdek maqsadga muvofiq tarzda mashg'ulotlarni rejalashtirish hamda sifatli tashkil etish haqida suhbatlashamiz. Chet tillari bilamizki, bu tinchlik, xalqaro aloqa, ya'ni do'stlik va muvaffaqiyatning kalitidir. Har bir chet tilini o'rganuvchilar o'zi uchun albatta ushbu tilni o'rganishda o'ziga maqsad qo'yadi va ushbu maqsad asosida til o'rganadi. Lekin bu maqsad asosida til o'rganish uchun avvalo darsliklar ishlab chiqarishdagi milliy o'quv dasturining motivatsion ruhiyatga boyligi ularga ayni yordam beradi. Mashhur chet tili olimi Dixning ajoyib bir gapi bor. Ya'ni fan sifatida o'rganiladigan til bu xuddi tort kabi. Ya'ni har bir o'qituvchi, ya'ni o'rganuvchiga o'rgatuvchi shaxs o'z darsini rejalashtirar ekan, o'z tortini o'quvchilarning tabiga ko'ra, ya'ni bu nima degani, qiziqishlariga ko'ra tayyorlashi va rejalashtirishi kerak. Bunda o'qituvchi tashkil etayotgan darslarni o'quvchilarning qiziqishiga monand tarzda, motivatsion ruhiyatga boy va amaliyotda tatbiq etiladigan holatda maqsadga muvofiq tarzda tashkil etishi kerak. Va darslarni tashkil etishdagi eng muammoli jihatlardan biri va aslida bo'lishi kerak bo'lmagan narsa nima? Ya'ni dars rejalashtirilgan bir ma'lum bir shablonda emas. O'sha yuqoridagi mutaxassis Dixning fikriga monand tarzda o'quvchilarning qiziqishini, ruhiyatini, ularning tabini hisobga olgan holatda noan'anaviy shaklda o'tkazilishi kerak. Bundan tashqari qiziqishlar o'zini samarasini berish uchun ham amaliyotga tatbiq etiladigan holatga munosib ravishda real sinf xonalarni hisobga olgan holatda motivatsion ruhiyatga boy va jismoniy faollikni o'z ichiga olgan holatda tashkil qilinishi zarur. Chet tillari fan sifatida yangi avlodning, yangi o'sib kelayotgan avlodning ma'naviy, balki madaniy ilmini ham rivojlantirish kerak. Shuning uchun ham hozirgi kunda ishlab chiqilayotgan milliy o'quv dasturida chet tillardagi madaniyat, ya'ni cultural awarenessga alohida e'tibor qaratilgan. Chet tili fanini o'qitish nafaqat o'rgatish, balki muhitga moslashish, o'quvchining ushbu tilni his qilgan holatda o'rganishini tashkil etishga juda ham muhtoj. Va shuning uchun ham o'qituvchilardan darslarni tashkil etishda bolalarga, o'quvchilarga, ayniqsa boshlang'ich sinfdagi bolalarga ushbu til ruhiyatini his qilish, darslarni motivatsion ruhiyatda tashkil etish, o'rganuvchilarning tabini, ularning o'rganish qobiliyati, ya'ni knowledge capacity'sini ham hisobga olish so'raladi. Shuningdek, jismoniy aktivlik va jismoniy aktivlikni oshirishda qo'llaniladigan metodlar, masalan, total physical response yoki communicative language interaktiv mashqlarni ko'proq bajartirish maqsadga muvofiqdir va til o'rganishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bilamizki, darsning tuzilishi bu o'quv jarayonidagi eng muhim narsa. Xo'sh, bunda biz maqsadga muvofiq tashkil etiladigan darsni rejalashtirish uchun nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Hozir birma-bir shularni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib, darsning tuzilishiga qaraymiz. O'qituvchi, ya'ni o'rgatuvchi tomonidan o'rganuvchilarga tashkil etiladigan darslar maqsadsiz bo'lmaydi. U ayni bir maqsad asosida malaka talablariga binoan tashkil etiladi. Ammo o'rganuvchilarning tablarini hisobga olgan holatda, ya'ni ularning ilmiy salohiyati, qiziqishlari, ruhiyati yoki olayotgan ilmlaridagi kamchiliklarni hisobga olib, muammoli vaziyatlarni hisobga olgan holatda tashkil etilishi kerak. Bunda mazmun qanchalar katta ahamiyatga egaligi maqsadning boshlanishiga muvofiq. Maqsad to'g'ri qo'yilsa, darslar to'g'ri va samarali tashkil etilsa, aktiv holatda o'tkazilsa, mazmun o'z mohiyatini ochib berishi mumkin. Bunda metod va texnika ana shundagina o'z samarasini beradi. Agar maqsad to'g'ri qo'yilmasa, mazmun mohiyatini ochib bermasa, metod va texnikaning eng so'ngisi ham bunda hech qanday samara bermaydi. Shuning uchun ham avvalo o'rgatuvchilar, o'rganuvchilarga, ya'ni o'qituvchilar darslarni samarali tashkil etishda maqsadni to'g'ri qo'yishlari va unga har xil usullarda, eng zamonaviy usullarda, 21-asr skilllari yoki axborot texnologiyalari va juda ham ko'plab tashkil etilgan metodlar asosida maqsad qo'yishlari va unga yondashishlari zarur. Shuningdek, o'shanda biz mazmun mohiyatini ochib beramiz va o'rganuvchilarga qo'llaniladigan metod va texnikalar o'z samarasini beradi. Bunda vositalar birlamchi hisoblanadi. O'quvchilarning xususiyatlari esa vositalarga borib taqaladi va o'shandagina vosita va o'quvchilar xususiyati birlashtirib maqsadni to'ldirishi mumkin.
O'qituvchilarning ijodiy xarakteri metod va texnikani ochib beradigan usuldir. O'qituvchining yondashishi, o'zini tutishi, darslarni aktiv holatda bolalarga yoki o'rganuvchilarga mos tarzda tashkil etish uning metodi hisoblanadi. Metod to'g'ri tanlansa, albatta, yuqorida qayd etilgan birinchi qo'yilgan maqsad o'z texnikasini, o'z vositasini, o'quvchilarning xususiyatlarini, ularning ijodkorlik yondashuvini ochib bera oladi. Shuningdek, dars mashg'ulotlarini to'g'ri tashkil etishda o'quvchining o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish katta muhim ahamiyatga ega. Va bu yilgi milliy o'quv dasturida aynan darsliklarda kiritilayotgan yangi o'zgarishlardan biri ham mana shu. Ya'ni o'rganuvchilarga motivatsion ruhiyatdagi interaktiv tasklar, vazifalar, kollaborativ ruhidagi vazifalarni, hattoki unga monand tarzdagi vazifalarning berib borilishidir. Masalan, bunda birinchi bo'lib o'qituvchi vazifani nimadan boshlaydi? Avvalo, o'zi instruksiya beradi va bunga monand tarzda model, ya'ni namuna ko'rsatadi. Shundan keyin o'zi birgalikda ular bilan birga tajriba qilib ko'radi, ya'ni buni amaliyotda qo'llaydi va eng muhimi, mana shular orqali ular birlashgan holatda mustaqil amaliyotda qo'llash, ya'ni o'zini ustida mustaqil ta'lim ko'nikmalarini shakllantirishni o'z amaliyotida sinab ko'radi. O'rganuvchi uchun independent practice, ya'ni mustaqil shug'ullanish, mustaqil amaliyotda o'z ustida ishlash bu juda ham muhim narsa. Ya'ni o'rganayotgan narsasini, dars davomida qabul qilgan narsasini, darslikda berilgan narsalarni amaliyotda o'zi mustaqil qo'llash bu milliy o'quv dasturi asosida tashkil etilgan, yozilayotgan darsliklarning maqsadini, o'zining mazmun mohiyatini va vazifasini aniq ochib beradi. Shundagina ushbu darsliklar o'z maqsadini ko'rsata oladi. Milliy o'quv dasturining yana bir o'ziga xos xususiyati shundaki, yangi darsliklarda o'quvchilar uchun o'zini o'zi baholash burchagi, ya'ni self-evaluation corner qismi berilgan. Ammo buning boshqa darsliklarda yoki dunyo darsliklaridan ham ma'lum bir farqli jihati bor. Masalan, bunda uzviylik, o'qituvchi, o'quvchi va ota-ona yoki uning yaqinlari asosiga quriladi. Bu qanday amalga oshadi? Masalan, activity book, ya'ni o'quvchining mashq kitobida ba'zi bir vazifalarga emas, umuman barcha vazifalarda shunday qismlar borki, ota-onaga farzand tushuntirib berish kerak bo'lgan qismlar yoki farzanddan qabul qilish kerak bo'lgan qismlar, vazifalar, o'rganganlarini birgalikda practice, ya'ni mashq qilish burchaklari bor. Ushbu burchaklar orqali o'qituvchi, o'quvchi va ota-ona o'rtasida uzviy bog'liqlik, ya'ni baholash burchagi berilgan. Self-evaluation corner, ya'ni o'zini o'zi baholash burchagidan tashqari, ota-ona ham farzandni bilimini baholab boradi. Baholashdagi yangiliklardan yana biri yosh o'rganuvchilarni 5 bahosiga o'rganib qolishi, ya'ni o'sha stereotipdan voz kechish va uni haqiqatda ilm olish uchun, o'rganish uchun va o'rganayotganlarini qanchalik darajada egallay oldi, ololdi, qaysi jihatlarini bajara oldi, qaysi jihatida, qaysi sohasida eng muvaffaqiyatli ekanligini sezdi va nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak, ya'ni umuman yaxlit qilib olganda o'z ustida ishlashni baholashni ifodalaydi. Bunda o'rganuvchi, o'qituvchi va ustozi, ya'ni o'rganuvchi, o'qituvchi, ustoz va ota-ona orqali o'zini baholash, shuningdek ota-ona ham farzandini baholash imkoniyatiga ega. Bu orqali o'qituvchi ham uyda bajarilayotgan vazifalar yoki umuman darsda egallangan ko'nikmalar qanchalar samara beryapti va qanday holatda o'rganuvchining knowledge capacity, ya'ni ilm salohiyati qay darajada shakllanayotganini ko'rib borishi va buni amaliyotida qo'llab, kamchiliklarni review qismlarda, ya'ni takrorlash qismlarda o'stirib, rivojlantirib borishi mumkin. Endi sizlar bilan 1-sinf uchun yaratilayotgan ingliz tili darsligi va uning o'quvchi mashq kitobi, students book va activity booklar haqida gaplashamiz. Ingliz tili darsligiga kirar ekamiz, bunda avvalo aytib o'tishimiz kerak bo'lgan muhim jihatlar bor. Oldingi darsliklardan farqli o'laroq, hozirgi milliy o'quv dasturida ishlab chiqilgan ingliz tili darsliklarida eng muhim jihatlardan biri darslik o'quvchining bilim salohiyatiga mos ravishda, shuningdek qiziqarli ishlangan, ya'ni eng oxirgi 0 darajalari asosida va mustaqil ta'lim ko'nikmalarini rivojlantirish uchun 21. asr skillarini o'z ichiga olgan holatda ishlab chiqilgan. Darslik 9 bo'lim, ya'ni unitdan iborat. Har bir bo'limning eng ahamiyatli jihati ularning bir xil strukturaga ega ekanligi.
21-asr ko'nikmalari asosida ishlab chiqilgan ushbu darslikda bolalarning til bilish ko'nikmalarini oshirish uchun xalqaro standartlarda ishlab chiqilayotgan ushbu darslikdagi vazifalar, ularning so'zlashish skilllar, ya'ni mahoratlarining yangicha uslubdagi mashqlar asosida va multimedialar asosida yaratilganligi bu yangi uslubdagi darslikning asosiy belgilaridan biridir. Eng oxirgi diqqatga sazovor qismi bo'lgan Content Language Integrated Learning, ya'ni fanlararo o'zaro integratsiyada biz aslida 6-ta lessonda, ya'ni har bir yunitning 6-ta bo'limida, darslarida kuzatishimiz mumkin. Ya'ni har bir vazifalar, har bir berilayotgan tasklar asosan fanlararo integratsiyani, ya'ni qiziqishlar asosida, boshqa fanlar asosidagi integratsiya asosida o'rganishni tashkil etadi. Ammo Content Language Integrated Learning, ya'ni fanlararo o'zaro integratsiyaning alohida berilgan, alohida bir dars sifatida berilgan qismida bolalar, ya'ni o'rganuvchilar o'zlarining qiziqishlari asosida berilgan vazifalar asosida ajoyib tajriba sinovlari va boshqa fanlar integratsiyasidagi qiziqarli mashg'ulotlarni sinab ko'rishlari mumkin. Va ushbu bo'lim bolalar o'rganuvchilarni, bolalarni kelajakda o'zlari orzu qilgan ma'lum bir stereotiplardan voz kechib, yangi-yangi orzular, yangi-yangi professiya, kasblarni egallashga bo'lgan qiziqishlarini undaydi. Masalan, o'rganuvchilar men astronavt yoki olim yoki uchuvchi bo'lishim mumkin deb bemalol ushbu tasklardan, vazifalardan keyin orzu qilishlari, nafaqat orzu, balki unga harakat qilishlari va bu haqida ular erkin fikrlay olish, to'g'ri tanqidiy fikrlash va ijodiy undash uchun qiziqarli tushunchalar paydo bo'ladi. Bundan tashqari yana bir qiziqarli jihati story time, ya'ni moral value'ni tashkil etilishi. Bu qismda ularda tarbiyaviy, ma'naviy, ruhiy jihatdan oziqa olish imkoniyati bor. Ya'ni o'rgatilayotgan til vositasida biz ularga tarbiyaviy, ya'ni bular ham o'rgatilayotgan darsliklardagi parchalardan foydalangan holatda ularni yana ham mustahkamlash uchun, ammo boshqa bir vazifada, masalan, tarbiyaviy jihatdan o'zlarini o'rganayotgan tillarni rivojlantirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Shuningdek, yangi ingliz tili darsligida phonics, ya'ni fonetikaning bolalar uchun moslangan tovushlarni to'g'ri talaffuz qila olish qismining kirib kelishi bu juda ham katta qiziqish bilan tajriba sinovlarida qabul qilib olindi. Ya'ni bunda bolalar fonetika qismini endi qo'rqinch sifatida emas, balki qiziqish sifatida ularni to'g'ri talaffuz qilish va qiziqarli shaklda o'rganishning guvohi bo'lishlari mumkin. Yuqorida aytganimizdek, yangi ingliz tili darsligining 1-sinf uchun yozilayotgan qismida 9-ta unitdan iborat, ya'ni 9-ta bo'limdan iborat bo'ladigan bo'lsa, ularning har biri, ya'ni har bitta unit, har bitta bo'lim 6-ta darsdan iborat. Ularning birinchisi vocabulary, ya'ni lug'at boyligi asosida amalga oshiriladi. Ya'ni ushbu qismga bag'ishlangan. Xo'p, bunda birinchi bo'lib bajariladigan vazifalar nimadan iborat? Endi oldingidek, eshitilishidan lug'at boyligi, ya'ni vocabulary deb ko'rilishi bu bolalar uchun qanaqadir so'z yodlash yoki yodlanish asosida kechmaydi. Aksincha, ixtiyorsiz ravishda qiziqarli tarzda o'rganish uchun xizmat qiladigan yangicha bir bo'lim sifatida kirib kelgan. Endi oldingidek, tarjima qilish yoki yodlab olib qaytarish emas, aksincha, tushungan holatda o'rganish va uni amaliyotida o'z nutqida tatbiq qilishga imkoniyat yaratadigan bo'lim sifatida kirib keldi. Bularda avvalo ular birinchi bo'lib eng chiroyli animatsion uslubda chizilgan rasmlardan foydalangan holatda ularni ovozlari bilan eshitadilar va qaytaradilar. To'g'ri talaffuz qilish imkoniyatlarini ishga solgan holatda ushbu lug'atlarni o'rganish, ularni rasmlari orqali yaxshi kuchli xotira bilan eslab qolish va so'zlarni ixtiyorsiz ravishda, ya'ni unconscious learning asosida o'rganish bu yangi standart asosida ishlab chiqilgan. Shuningdek, ana undan keyin o'qituvchi, ya'ni o'rgatuvchi ularni flashkartlar tashkil etilayotgan, beriladigan flashkartlar asosida mustahkamlaydi. Bu ham yodlatish emas, aksincha interaktiv va aktiv tasklar asosida amalga oshiradi. Shuningdek, o'rganiladigan har bitta 6-ta yangi so'z bolalarning undan keyingi mustahkamlashi, ya'ni listening, tinglab tushunish mashqlari asosida amalga oshiriladi. Ushbu so'zlar qatnashgan videolar ham darslikning so'nggi qismi, ya'ni ushbu bo'limning so'nggi qismida joylashgan va bu o'z-o'zidan ushbu qismni mukammal tarzda, bitta darsning mukammal tarzda o'tishini tashkillashtirib beradi. Oxirida esa ixtisoslashtirilgan, ya'ni yana ham improvizatsiya va bolada fanga bo'lgan qiziqishni uyg'onish uchun fun time, ya'ni agar vaqt bo'lsa yoki ularni qiziqishga yana ham undash va mustaqil ko'nikmalarini rivojlantirish uchun qo'shimcha mashqlar berib boriladi. Oxirida esa uy ishi va yuqorida aytib o'tganimiz ota-ona bilan
burchak, ya'ni family time va ular bilan birga baholash bo'limlari berib boriladi. Ikkinchi qism grammatika, ya'ni grammar bo'limidan iborat. Bunda bu ham birinchi eshitganda nega birinchi sinfda grammatika shakli bunaqa alohida dars sifatida berilgan degan savol uyg'otishi mumkin. Yo'q. Yangi darsliklarda tashkil etilayotgan bo'limlar bu eshitilayotgani kabi emas, balki yangicha uslubda yondashilgani bilan farqlanadi. Grammatikada bo'limida bolalar o'zlari bilmagan holatda bundan oldingi, ya'ni lug'at vocabulary darsida o'rganilgan so'zlar orqali endi ular bilan birga ishlatiladigan grammatik iboralarni, grammatik birikmalarni ishlatishni o'rganadilar. Bularni ham aynan yangi uslubda kirib kelishi shundan iboratki, har bir grammatik bo'limlar o'zlarida rasmlar orqali berilgan. Ya'ni aynan mana shu grammatika bo'limining mana shunday belgilar, o'rgangan so'zlari orqali berib borilishi va bolani hali o'qishni bilmay turib o'zi o'qiy olishi mumkin bo'lgan holatda sign, ya'ni belgilar va visual, rasmlar orqali berilishi aynan bolaning kitobni o'zi mustaqil ravishda tushunib borishi va tushuntira olish malakasiga ega bo'lishi ham aynan yangilik sifatida aytish mumkin. Shuningdek, keyin 3-chi qismda esa biz skills, ya'ni bunda listening, tinglab tushunish va speaking, og'zaki nutqni rivojlantirish ko'nikmalarini ko'ramiz. Ammo bunda ham aynan faqatgina shu darsda ushbu mahoratlar beriladi degani emas, ya'ni ushbu skilllar beriladi degani emas. Har bir lessonlar bir-birini ichida o'sha 6 ta berilayotgan qism: lug'at boyligi, tinglab tushunish, content language integrated learning, ya'ni fanlararo integratsiya, story time, ya'ni moral value, tarbiyaviy jihat va phonics, fonemalarni chiroyli tarzda maza qilib qiziqib o'rganadigan qismlar orqali kirib boradi va ular bir-birlarini har bir tasklar orqali to'ldirib boradi. Ya'ni bir qismda berilishi bu aynan faqat o'sha qismda beriladi degani emas. Shuningdek, ushbu qismda ular yangi turdagi qiziqarli qo'shiqlar, o'yinlar va videolarni ko'rishlari mumkin. Bundan tashqari biz urg'u berayotgan fanlararo integratsiya, ya'ni content language integrated learning darslikning asosiy mag'zini ochib beruvchi qismlaridan biridir. Bunda bolalar yuqorida aytganimizdek tajribalar qilishga, yangi sinovlarni o'tkazishga va shuningdek axborot texnologiyalaridan foydalangan holatda yoki science kabi amaliyotda qo'llash mumkin bo'lgan yangi uslublarda o'zlarini tajribalarini qilib ko'rishlari mumkin. Bu esa bolalarni fanga bo'lgan, chet tillarini o'qitish va o'rganishga bo'lgan qiziqishni yangi uslubda o'rganish va zamonaviy xalqaro standartlarda tashkil etishning asosiy maqsadlaridan biridir. Ushbu darsliklarning yana bir o'ziga jihati shundaki, darsliklar asosan bolalarga savol berishdan, ya'ni mavzu nomi, mavzu shunchaki yoki maktab yoki o'qish emas, aksincha savollar berish bilan boshlanadi. Ya'ni bunda avval bolaning bu haqidagi fikrini bilish va unga to'g'ri notion, ya'ni tushuncha bera olishdan boshlanadi. Qiziqarli suhbatdan, diskussiyadan keyin ular ushbu mavzuga kirib borishadi. Ya'ni o'zlari bilmagan ixtiyorsiz ravishda kirib borishadi va chiroyli tarzdagi o'rganishni, ya'ni samarali o'rganishni tashkil etish mumkin. Mana bu qismda esa siz story time, biz yuqorida aytgan darsliklarga yangi qo'shilgan story time asosan moral education, tarbiyaviy ta'limni o'z ichiga olgan qismni ko'rishingiz mumkin. Chet tillarini o'rganishni hisobga olgan holatda chet tillari, ya'ni o'rganilayotgan chet tili orqali biz o'zimizning madaniyatimiz va o'rganilayotgan tillarning madaniyatlarini tarbiya asosida o'rgatib borish inobatga olingan. Bunda ularga muammoli vaziyatlar yoki holatlar animatsion uslubdagi rasmlarda beriladi. Bola ularni rasmlar orqali ixtiyorsiz ravishda o'qiydi va maqsadini tushunadi va unga oid ajoyib interaktiv mashqlarni bajaradi. Oxirgi bo'lim esa phonics, ya'ni to'g'ri talaffuz qilish va to'g'ri talaffuz qilishni rivojlantirish ko'nikmasiga qaratilgan. Bunda ham dars savol berish orqali boshlanadi va bolalarga ajoyib visual belgilar, ya'ni rasmlar orqali o'qish imkoniyatini beradi. Bolalar rasmlarga qarab avvalo uni tinglab eshitadilar, eshitish mashg'ulot bilan boshlaydilar, ularni qaytadan eshitib, musiqaga solib kuylaydilar. Shundan so'ng ushbu phonicslarni eslab qolish va to'g'ri talaffuz qilishni inobatga olgan holatda mustahkamlash va buni qanchalik egallaganlarini check, ya'ni progress check qilib ko'rish uchun vazifalar, eshitib, tinglab, eshitish kabi vazifalarni bajaradilar. O'shandan keyin endi ularni ko'rib eslab qolish, ya'ni visual eslab qolish xotiralarini tekshirish maqsadida ularning rasmlari beriladi va ularni ko'rsatish orqali bolalar o'zlari shu phonicslarni qanchalik darajada egallay olganliklarini tekshirib ko'rishlari mumkin. Bundan tashqari suratlar, biz ko'p qaytarayotgan suratlar, rasmlar ajoyib qiziqarli rasmlar orqali o'qish imkoniyatini beruvchi
tezaytishlarni ko'rishingiz mumkin. Oxirida esa biz yana qaytargan o'sha fun time, ya'ni ajoyib qiziqarli bolalarni aktiv holatda ko'tarib, darsni oxiridagi charchoq bilan emas, balki qiziqish bilan tugatiladigan vazifalarni ko'rishingiz mumkin. Biz sizlar bilan yangi chet tili darsliklar, ya'ni ingliz tilining 1-sinflar uchun tashkil etilayotgan va darsliklarni qanday qo'llay olish, ularni samarali tashkil etish va vazifalari haqida gaplashdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.